Shdan so'ng Prezident Shavkat Mirziyoyev Termiz tumanida joylashgan Surxon sendvich korxonasining bazalt mahsulotlari ishlab chiqarish liniyasi bilan tanishdi. So'nggi yillarda har bir yirik loyiha va infratuzilma obyektlarida energiya tejamkorligiga ustuvor e'tibor qaratilmoqda. Shu bois bazalt xom ashyosi va undan tayyorlanadigan energiya samarador plita hamda qurilish materiallariga talab ortib bormoqda. Shu ehtiyojdan kelib chiqib tashkil etilgan korxona qiymati 26 million dollarga teng. Loyiha doirasida yiliga 30 ming tonna bazalt xom ashyosini qayta ishlash quvvati yaratilgan. Bu 345 milliard so'mlik tayyor mahsulot ishlab chiqarish imkonini beradi. Mahsulotlar ichki bozor bilan birga Tojikiston va Afg'onistonga ham eksport qilinmoqda. Ishlab chiqarish jarayoni uchun talab etiladigan xom ashyoning 95% viloyatning Oltinsoy tumanidagi konlardan olinadi. Korxonaga Xitoyning zamonaviy texnologik uskunalari o'rnatilgan. Bu yerda 200 kishining doimiy bandligi ta'minlandi. Prezident ishlab chiqarish jarayonlari bilan tanishar ekan, mahsulotlar sifatini yanada oshirish, mahalliylashtirish darajasini kengaytirish va eksportbop yo'nalishlarini rivojlantirish muhimligini ta'kidladi. Umuman yurtimizda qurilish sohasining ilmiy asoslarini mustahkamlash, buning uchun qurilish materiallari bo'yicha ilmiy tadqiqot institutini tashkil etish zarurligini qayd etdi. Davlatimiz rahbari shu yerda viloyatning qurilish materiallari sanoati mahsulotlari taqdimoti bilan tanishdi. Shu bilan Surxondaryo viloyatiga tashrif yakunlandi.